Qizni tashlab ketaveradigan tanishinglar bormi, tushunyapsizlar? Haftada bir emas, kunda bir hafta tashlab ketishadi u bolani. Mana shu zeriksa, mana shu qizlar ham zerikib turib, keyin mana shu bola bilan gaplashib tashlab ketamizmi desa kerak deymanda, bilmayman shu. Yo sen men ko'rayin, nimaga bunaqa tashlandiq bo'lib qolgansan? Qanday seni har doim tashlab ketishaveradi? Yo haligi bizga tashlayotgan degan голос laringni tashlab beryapsan qizlarga ham kechqurun deb. Bilmayman nimaga unaqa ekan deydi. Siqilishda endi qo'yaverasizlar. Mana shu turkcha любой qo'shiqqa haligi singan yurak stikerini qo'yib, mana shu история ni yopishtirishni biladi. Siqilayotgan bu. Voy, mo qo'shiq vatan haqida aloqasi yo'q. Ummonni o'zlari eshitmagan qo'shiqlari ana shu bolada bor. Tushunyapsizlarmi? Yana o'zicha haliginaqa aqlli bo'ladi. Bahordan keyin yoz keladi deyishdi. Yozdim, kelmadi deydi. U yoz deb faslda aytgan, Dodir, yoz yovon degan so'zni o'qib olib ham yozib yubora olmagan, sal burding bo'lsin, o'rni yo'q desangiz. Shunaqa yozib beraveradi shunaqa so'zlarni o'qib olib ham. Umar Hayyom aytgan ekan deb aytmagan uni deb Umar Hayyom. To'g'risi, aytgan bo'lsa ham kayfda aytib yuborgandir. Tiqishtirolma Umar Hayyomni.